Fakt 24-da energetika mavzusi. O'zbekistondagi ilk shamol elektr stansiyasi Navoiyning Tomdi tumanida Mastar kompaniyasi bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan loyiha test rejimida ishga tushdi. Quvvati 500 megavatt bo'lgan shamol fermasida Xitoyning dunyoga mashhur Gold Wind zavodida ishlab chiqarilgan 6 turbina elektr toki hosil qilishni boshladi deya xabar bermoqda Energetika vazirligining matbuot xizmati. Loyihaga ko'ra Tomdida bunday parraklardan 110 bitta o'rnatiladi va yiliga 1.9 gigavatt soat elektr energiyasi ishlab chiqaradigan stansiya 2024-yilda to'liq ishga tushadi. Ushbu hajm 500 ming uy xo'jaligini barqaror elektr toki bilan ta'minlash uchun yetarli bo'ladi. 175 million kubometr tabiiy gaz iqtisod qilinib, atmosferaga ajratiladigan uglevodorod 1 million tonnaga kamayadi.